Umanus tahriyati 1999 yıl 16 fevral voqealari sabab nohaq jabr ko'rib nomiga dog' tushgan shaxslar bilan bir qancha suhbatlarni e'lon qilgan edi. 2021 yil 24 iyulda mana shunday shaxslardan 5 nafari tarixda ilk bor Toshkent viloyat sudining apellyatsiya hay'ati tomonidan oqlov hukmi o'qilgan edi. Afsuski nohaq ayblanganlarning quvonchi uzoqqa cho'zilmadi. Chunki 2021 yil 27 avgustda Toshkent viloyat prokuraturasi O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'atiga protest kiritdi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, mutasaddi tashkilotlar, bizani ishimizga befarq bo'lmagan O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi, sudyalar Oliy kengashi, prezident administratsiyasi ga murojaat qilishimizdan maqsad o'tgan yili 2021 yili fevral oyida mana shu humun.uz saytida birinchi intervyuimizga chiqqan edi. Mana shu berilgan intervyuimizdan keyin biz Yangiyo'l shahriga O'zbekiston tarixida birinchilardan bo'lib shu tashkil qilingan prezidentimiz tomonidan tashkil qilingan sayyor sud qabullariga birinchilardan bo'lib shu 2021 yil 1-aprel kuni borib o'z murojaatimizni berganmiz. Shunda bizani u yerda Oliy sud sudyalar Oliy kengashi prezident maslahatchisining birinchi o'rinbosari Baxtiyor Islomov bosh prokuraturadan barcha xodimlar bizani juda iliq kutib olib, biz bilan soatlab gaplashib, bizani barcha ma'lumotlarimizni olib, biz tanishib chiqishgan edi va shundan keyin ular ham bizanida mutlaqo aybimiz yo'qligini, 23 yillik tuhmat balosiga uchraganimizni anglab yetib, o'sha paytda o'zida, o'sha joyi o'zida ko'rsatmalar berib, bizni shu tarixiy ishimizni boshlangan edi. Shu prezident tashabbusi bilan tashkil qilingan sayyor sud qabullaridan keyin bizani ishlarimiz boshlanib ketdi. 22 yil o'tib, mana shundan keyin bilsakki, biz o'sha 99 yildagi bo'lib o'tgan sud jarayonidagi o'sha jinoiy ish delalarimiz 13 jinoyatga tushgan ekan. Buni Zangiota sudi va o'sha sudyalar o'sha kengashi barchasi buni qayta tiklashdi va shundan keyin viloyat sudida bizani ishimizni ko'rildi. Mana o'tgan yili iyun oyida salkam bir oydan oshiq sud jarayoni qaytadan bo'lib o'tdi, qaytadan ko'rildi va oxir oqibatida bizni oqlashdi. Chunki bu ish hammasi o'sha paytdagi bo'lib o'tgan nohaqlik, bizga nisbatan bo'lib o'tgan nohaqliklar, bo'lib o'tgan tuhmatlar hammasi bu isbotlandi 100% va bizni oqlashdi. Bizga nisbatan bo'lgan yolg'onlar bo'xtonligi isbotlandi va buni barcha ommaviy axborot vositalarida bu ma'lumchali O'zbekiston tarixida bunaqa sud protsessi jarayoni bo'lmagan bo'lsa kerak. Sababi o'sha oxirgi hukm o'qiladigan sud jarayoni ham jonli efirda to'g'ridan to'g'ri butun dunyo ko'rdi desek, bu juda ham to'g'ri bo'ladi. Va shundan keyin bizga juda ko'plab, bilasizmi, juda ko'plab tabriklar keldi, hatto chet eldan ham. Mana adolat bor ekan u. O'zbekistonda sudning mustaqilligi, sudyalarning halolligi, adilligi, mana 22 yil o'tib repressiyaga uchragan insonlar oqlandi-ku degan juda ko'plab mana hozirgacha ham bilmaganlardan kelyapti shu anaqalar tabriklar. Ammo lekin bu quvonchimiz uzoqqa cho'zilgani yo'q. Taxminan bir oy, bir yarim oylar o'tgandan keyin biz bilsakki, o'sha viloyat prokuratura tomonidan bu ishga nisbatan protest berilibdi. Lekin u protestda ham biz to'g'rimizda hech qanaqa yomon so'z yo boshqa narsalar yozilmagan, aybsizlik bo'yicha faqat shu dokumentatsiya to'g'risida qanaqadir muammolar bo'lganini yozilgan. Xullas, Oliy sud ishimizni qayta ko'rdi. Oliy sudda sud qarorini chiqardi va Oliy sudda shunday qaror chiqarildiki, ajrimni bekor qilishdi. Ya'ni Toshkent viloyati sudida apellyatsiya instansiyasida qaytadan ko'rib chiqilsin deb etildi Oliy sudda
Ve bizde ayıpsızlığımız bu işe hiç kanakı gap söz bulma geldiğini, bula hammasi syomkalarga olingan, kadrlarda turibdi, Oliy sud ham ko'rib chiqilishini to'g'risida qaror chiqarildi ve orqaga qaytarildi. Mana endi hozir shunga ham taxminan 2 oymi, 3 oymi? 3 oy muddat o'tib ketdi. Biz o'sha Toshkent viloyatida bo'ladigan sud apellyatsiyasini shu kungacha mana kutib o'turdik, lekin yaqinda bizga bir xat Zangiotadan bir xat keldiki advokatimizga. Sizning shikoyat apellyatsiya shikoyat apellyatsiyaga berilgan shikoyat tez rasmiylashtirish ilojisi yo'q degan ma'noda shunaqa xat berildi. Axir o'zingizlarga ma'lum o'tgan yili shu ishlar shu fevral oyida boya yuqorida ta'kidlaganimdek fevral oyida boshlangan bo'lsa butun boshli bu delalar yig'ilib Toshkent viloyatida salkam bir oydan oshiq mobaynida sud jarayonimiz bo'lib o'tdi. Birma-bir hammasi o'sha 99-yildagi sud jarayonini qaytadan bula tashkil qilib, qaytadan ko'rib chiqishdi axir. Buni butun dunyo ko'rdi-ku. Va oxir oqibatida biz oqlandik. Bu narsalar nima uchun bo'ldi bo'lmasa? Oliy sud nima uchun ko'rdi yana? Nimaga qarab ko'rishdi bu? Deyla agar bularni gapi bo'yicha deyla to'liq tiklanmagan, axir u deyla yo'q bo'lgan bo'lsa, unishtajeni bo'lgan bo'lsa, u bizani aybimiz emas-ku. Shuning uchun men yuqorida ta'kidlaganimdek, axir bu 99-yil 16-fevral voqeasi bu 23 yil, mana 25 yilga qarab ketyapti. Bu juda katta muddat bu. Bizdan ozgina vaqt o'tgandan keyin avgust oyida Oliy sud tomonidan 115dan oshiq bizani o'sha bir umr bosmachi kalla kesar deb atab kelingan o'sha ajdodlarimiz ham oqlandi-ku. 90 yil o'tib, 90 yil o'tib. Mana kuni kecha yana 120dan oshiq insonlarni Oliy sud mana oqlashdi. Bu uchinchisi bo'ldi. Lekin bularning ichida birinchi bo'lib biz oqlandik. Biz ham xuddi shularga o'xshab qatag'onga uchragan insonlar biz. 23 yil oldin. Buni hammasi sudda isbot qilindi, hammasi ko'rsatib berildi-ku axir. O'shanga shu jihatdan men o'sha yuqorida aytganimdek Oliy sudga, sudyalar Oliy kengashiga, prezident maslahatchisi shaxsan Baxtiyor Islomovga murojaat qilmoqchiman. O'sha bizani Toshkent viloyatida apellyatsiya sudimizga qaytadan ko'rilib, bizani oqlov hukmimizni chiqarib berishligini iltimos qilib so'rab qolamiz. Chunki shuncha yil o'tib, shu tuhmat toshi yelkamizdan endi qaytib tushgan paytda yana qanaq qilib yana bu 99-yilga qaytib qolish bo'lmaydimi bu eski tuzumga? Shuning uchun biz iltimos qilib va talab qilamiz, qilib murojaat qilamiz bu ishlarni ko'rib chiqishligini va ijobiy baho berilishini yuqorida aytib o'tgan tashkilotlardan so'rab qolamiz. Yuqorida mana gapirib o'tilgan narsalarga qisman men qo'shimcha qilmoqchiman. Oqlov berildi 24-iyun kuni bizga nisbatan. Oqlov berildi. Protest tufayli Respublika Oliy sudiga qaytarildi. Respublika Oliy sudi viloyatga qaytardi deylamizni. Qisman qanoatlantiramiz deb. Oqlov berilgan deyli qanaq qilib bundoq qilib 3 oylab cho'zilishi mumkin. Qanday qilib yig'ilgan dokumentlar, hujjatlar to'liq tiklanmagan bo'lishi mumkin. Qanaq qilib oqlov berilgan unda? Mana o'shanga hayronmiz biz. O'shani hozir o'ylab uyimizga yeta olmayapmiz. Biz shu ish bo'yicha mana hozir 3 oydan beri yana qatnavonmiz. Zangiota sudiga bordik, viloyat sudiga bordik. Vishistoyashiy yuqori tashkilot sizlarga qaytargan delani qaytadan ko'rib chiqishingizni iltimos qilamiz deb. Prezidentimizni inson qadri yili deb shu yilda inson qadri yili deb belgiladilar, aytdilar. Inson qadri yili qatga ketdi. Oqlovni to'xtatib qo'yib, qaytadan ko'rib chiqish shunchalik qiyinmi? 3 oy o'tdi hozir o'shundan keyin.
Ben bilmedim. Hazır bana advokatımızı olduğu gibi ketuamız, o advokat bilan yana maslahatlashamiz. Sizni dil qaytgan dilamizni boshqatdan ko'rib, adolatli hukm chiqarishingizni so'raymiz. 1999-yil 16-fevral voqeasida bizani bitta aybimiz bor. U aybam nimaki, o'sha kuni ismenda bo'lganimiz. Mana shu bizning aybimiz bo'ldi. Biz 99-yil bilasmi, o'sha mutqish agar voqeani hozir qisman agar eslaydigan bo'lsak, hozir o'sha kunda har bitta qilgan xatti-harakatimizni, har bitta nimaki qilgan bo'lsamiz, hozir hammasi mana shunda kinolentada hamisha bizning yonimizdan oldimizdan o'tib turadi. Chunki bu yuk ko'tarib yurish juda og'ir. 23 yil ko'tarib yurish bu tuhmat balosini. Lekin o'sha paytda ham bizga o'sha tergovchilar tomonidan boshqa anaqa xodimlar tomonidan o'sha insofli, vijdonli insonlar tomonidan juda ko'p ular ham ta'kidlashgan. O'rmonga o't tushdi, xol quruq baravar yondi, sizlar ham shunga qo'shilib yondinglar. Shu narsalar sizlarning chekingizga tushdi. Iloji yo'q. Sharoit ahvol mana bunaqa deb bu gaplar o'sha paytda ham juda ko'p eshitganmiz, lekin men bir narsani aytmoqchimanki, mana yigitlar ham mana hammasi tepasida bo'lishgan. Именно o'sha kuni 16-fevral kuni biz juda qattiq ishlaganmiz. Men bir so'z bilan bir narsani aytmoqchiman-da, yuqorida haligi boyi aytgan mana bir asr o'tib Oliy sud tomonidan oqlangan mash ajdodlarimizning aybi vatanni O'zbekistonni himoya qilgani, Chor Rossiyasidan o'sha bolsheviklardan himoya qilgani. Xuddi shunday biz ham o'sha kuni 16-fevral kuni vatanni postda turib vatanni himoya qilganmiz. Bu hech qachon buni biz unutmaymiz. Lekin o'sha mutqish payt davri mana bir umr bizani farzandlarimiz ham shuni jabrini tortib keldi va kelyapti. Lekin biz xohlamaymiz navaralarimizni. Mana navaralarimiz katta bo'lib qoldi. 23 yildan beri meni kiygan formam uyda osilib turibdi. Agar men o'sha paytda agar biz aybdor inson bo'lganimizda u formani men yo'q qilib yuborgan bo'lardim, yo'q tashlab yuborgan bo'lardim. Lekin har yili 16-fevral kuni bilmayman nima uchun formamni garderob ochib, formamni ko'rib qoqib yana joyiga qo'yib qo'yaman. Mana endi o'sha formamni hozir nabiralarim ko'ryapti. O'shaning uchun biz ham shu adolat qaror topsin deb harakat qilib bizaki 100 yil o'tib emas, ajdodlarga o'xshab. Biz hali hayotmiz, barchamiz. Shuni hayotlik davrimizda ko'rsin shu oqlovimizni, shu nabiralarimizni deb shunga harakat qilib biz. O'sha fevral 16 fevral voqealarida juda qattiq tunu kun uxlamasdan biz ishlaganmiz. Qanaqadir bir 15 minut daqiqada biz postni yopib tashab, o'sha Toshkentda 5 ta joyda portlash bo'lganda, hali shaharning ichida butun boshqa organ xodimlari nima bo'ldi deb sarosimaga tushgan paytda biz qanaqadir o'sha aytganimdek 15 daqiqalarning ichida postni yopib tashab, tozalab. O'sha temir ograjdeniyalar qo'yib, hech kimni kirgazmay, hech kimni chiqarmay shu bilan postni faoliyatini to'xtatib, ish faoliyatimizdan olib borganmiz. Axir bu haqiqatga ijobiy bahosini olishimiz kerak-ku. Mayli, o'sha paytda olmadik. Biz juda ko'p joylarga murojaat qildik. Shu paytgacha juda ko'p tashkilotlarga bordik. Bizani hech kim eshit yo'da tursin, eshigiga ham yaqinlashtirmadi. Mayli, vaziyatga qarab, tuzumga qarab biz ham tushunardik. Ammo lekin prezident hokimiyatga prezident Shavkat Mirziyoyev kelgandan keyin bu narsalarda o'zgarish bo'ldi-ku. Axir prezidentimiz ham buni inkor qilib bo'lmaydi. Har bitta chiqishlarida 3 martalab adolat, adolat, adolat deb ta'kidlayaptilar. Axir bu adolat o'zini adolatini ko'rsatish kerak-ku. Shuncha katta bu juda katta muddat. Buni hozir bizni eshitib turgan insonlar qachonki hali nima deydi, insonni o'zidan, ma'mitidan o'tkazgan inson biladi bu narsani. Biz ham axir tinchligimiz uchun, vatanning tinchligi uchun o'sha paytda tunu kun uxlamasdan vatanimizni himoya qilganmiz. Tinchlik uchun. O'shaning eskilarning gapi bor-ku, bu vataniga bitta chumchuqni ini buzilmasin deyishadi. Mana shu
avvalo Toshkent viloyati sudiga ham ming rahmat deymiz. O'sha raisi Tojiboyev Dilshod akaga ham ming rahmat. Sababki o'sha yerda biz oqlandik. O'sha apellyatsiya birinchi sud anaqamizda prosesda. Mana shu bo'lib o'tgan jarayonlarni butun dunyo ko'rdi buni. Mana hozir hattoki ijtimoiy tarmoqqa kirib 16 deb yozsa 16 deb yozsangiz ham bizni chiqib kelyapmiz o'sha yerda. Bizani ko'rsatishdi, biz chiqdik. Axir bu narsalar, bu bo'lgan ishlar O'zbekistonning imiji uchun ham, imijini ko'tarish uchun ham xizmat qiladigan ish bo'lgani yo'qmi? Yoxud sud hokimiyatini, sud huquq prokuratura xodimlarini yoki sudyalarni o'zi nafaqat viloyat, Toshkent viloyati sudyalari, butun respublika sudyalarini ham bu yutug'i emasmi bu axir? Bu O'zbekistonning imiji emasmi? Buni axir butun dunyo ko'rdi-ku. Xalqaro hamjamiyat ertaga bu oqlovlar yana orqaga qaytsa, yana o'sha eski 99-yilga qaytib, o'sha anaqa tuzumga tushgandek bo'ladigan bo'lsa, bu o'zini salbiy munosabatini bildirmaydimi axir? Oliy suddan mana qaytdi Toshkent viloyatiga, mana endi o'sha Toshkent viloyatida shu ishimizni apellyatsiya jihat holatda ko'rib, o'sha oqlovimizni qanoatlantirib berishligini iltimos qilib so'rab qolamiz. Yana qaytarib aytaman, yana o'sha sudyalarni, prokuraturani, tergov, umuman barcha organ xodimlarini ham yutug'i emasmi bu narsa? Lekin bu kassatsiya berib bizni hech o'ylamagan edik. O'sha prokuratura kassatsiya bergani xuddi bizani boshimizga xuddi bir anaqa bilan urgandek, xuddi 99-yilga qaytib tushib qolgandek bo'ldik biz o'sha paytda. Mana endi bu yog'iga ijobiy ishimizni ko'rib hal qilib berishligini iltimos qilib murojaat qilib so'rab qolamiz. Prezidentni bitta sitatasi bordi. Muhtaram Prezident Shavkat Miromonovich Oliy Majlisga murojaatnomasida eski tuzumdan qolgan va hanuz davom etayotgan sud qarorlarini prokuratura tomonidan chaqirib olib o'rganish amaliyotiga cheklash lozim. Endi faqat ish yuzasidan shikoyat kelib tushgan holdagina prokuror sud qarorini olib o'rganish mumkin deya ta'kidlagan edilar. Afsus, biroq hozirda bitta prognozga qoldirsam, shuma gapimni qisqasi, 3 yilda 1989-da 2019-yilda o'zida 859 nafar fuqaroga oqlov hukmi chiqarilgan. 2019-yilda 3081 nafar shaxs sud zalidan ozod qilingan bo'lsa, 2623 nafar fuqaroga asossiz qo'yilgan moddalar ayblovdan chiqarilgan va o'zgartirilgan. Bu katta natija, katta yutuq. Bu mustaqilligimizdan keyin bunaqa o'zgarish, bunaqa yutuqlar, bunaqa inson huquqlari konsepsiya, ya'ni butun xalqaro jamiyatda ham bunaqa holatlar bo'lmagan-da. Bu degani qanchalik, mana buni aksi, buni isboti bu yilimizni ham inson qadri yili va mahallani bilan bog'liq yil qilishganini o'zi bir natijasi, mevasida. Biroq 1999-yil 16-fevral voqealari bo'yicha Jinoyat kodeksining 208-moddasi bilan hukm chiqarilgan. Hukmda ya'ni o'sha jangarilar, terrorchilarning go'yoki g'ishko'prik post maskanidan, boshxona postidan o'tib ketganligi taxminlari bilan hukm chiqarilgan. Mazkur hukmga ko'ra Kamalov Yolqin, Hajjay Muhammad Zohir, Yunusov Ibrohim aka, Bigmatov Baxtiyor, Buriyev Iskandarlar hukmga ko'ra jazolangan va ularga nisbatan tegishli jazo tayinlanib, ijrosi ta'minlangan. Hatto mazkur fuqarolar qariyb yarim yilga qadar ozodlikdan mahrum qilingan, qamoqda ushlab turilgan. Mazkur ish bo'yicha murojaat qilishgan fuqarolar o'rgandik, ishlarni, hukmlarni ko'targanmiz, zapros qilganmiz, olganmiz tegishli idoralardan. Bu hukm bo'yicha hukumat aynan prezidentimizning rahnamoligida ochilgan sayyor qabullar
tashkil qilingan edi. Bu ularning baxti, bu bizning baxtimiz, bu insonlarning baxtida. Shunaqa rahbar tomonidan, hukumat rahbari tomonidan tashkil qilingan, aynan Baxtiyor aka Islomov rahbarligida hukumat sayyor komissiyasining rahbari qabullarga kirganmiz. Qabullarda ommaviy axborotga rahmat, shuncha bizni yoritib berishdi. Qabullardagi bizni bergan ariza shikoyatlarimiz zoya ketmadi. Aynan bu bizning arizalarimiz Jinoyat protsessual kodeksi bo'yicha belgilangan tartibda hukmga nisbatan apellyatsiya shikoyatlari keltirilgan. Apellyatsiya shikoyatlari belgilangan tartibda qonunda tartib bor. Apellyatsiya shikoyatini tiklash, muddatini tiklash tartibi bor. Undan tashqari yo'qolgan, ya'ni 99-yilda bu ish jinoyat ishi o'zi bormi, yo'qmi? Holbuki biz mazkur jinoyat ishini Toshkent viloyati sudiga bergunga qadar aynan himoyam ostidagi shaxslar tomonidan, o'zimiz tomonidan ham bu jinoyat ishi hozirgi kunda bormi, yo'qmi ligini aniqlik kiritish maqsadida tegishli tartibda davlat arxivlaridan 2018-yilda, bundan tashqari o'sha 2021-yilda ham mazkur jinoyat ishini, ya'ni Zangiota tumani jinoyat ishlar bo'yicha sud tomonidan yo'q qilinganligi, saqlanmayotganligi haqidagi ma'lumotlarni olganmiz. Rasman bu ma'lumotlarni Toshkent viloyat sudiga ham prokurorlar ishtirok etgan holatda, ya'ni o'sha sudda taqdim qilganmiz. Bundan keyin rahmat viloyat Toshkent viloyat sudi rahbariyat qabuliga kirganmiz. Rahbariyat qabulida o'sha aynan hukumatda sayyor qabulda qabul qilingan holatlarni hammasini bizga yoritib bergandan keyin Toshkent viloyat sudi tomonidan o'rganib chiqildi ishi yetkazilgan yetarli kamchiliklarni bartaraf qilish uchun jinoyat ishini tiklash masalasi, yo'qolgan jinoyat ishini tiklash masalasi aynan ko'rib chiqildi. Bunga bitta asos aynan Toshkent viloyat sudi raisining imzosi bilan O'zbekiston Respublikasi Oliy sudiga so'rovnoma yuborildi. Chunki agarda 208-modda bilan mani himoyam ostidagi fuqarolarni ishi yo'qotilgan bo'lsa-da, biroq O'zbekiston Respublikasida Oliy sudida, ya'ni o'sha 16 fevral voqealaridagi terroristlar aynan bizning ishimizda Hasanov, Yuldashev lar o'tyapti-da, o'shalarni o'sha g'ishpok postidan o'tib ketgan Hasanov, Yuldashevlar, ya'ni undan tashqari boshqa terrorchilarning jinoyat ishi 243 tonmida, 270 tonmida jilddagi ish aynan Oliy sudni xodimlari tomonidan, Toshkent viloyatini mas'ul vakili tomonidan o'rganib chiqildi. O'rganib chiqib, jinoyat ishi 2 tomda qilib nusxa ko'chirildi. Bu nusxalar belgilangan tartibda Toshkent viloyat sudiga taqdim qilindi. Toshkent viloyat sudi tomonidan mazkur ishimiz, jinoyat ishimiz belgilangan tartibda Zangiota tumani ajrimiga ko'ra 2021-yil 24-may kuni apellyatsiya shikoyatini keltirish muddati tiklandi. Tiklangandan keyin ishimiz Toshkent viloyat sudi tomonidan belgilangan tartibda mazmunan ko'rib chiqildi. Albatta, prokurorning ishtirokida prokuror tomonidan belgilangan tartibda o'sha hech qanday e'tirozlar bo'lmadi. O'zining fikrlarini bayon qilishdi. Sudlanuvchilar, hattoki guvohlar, hattoki mazkur ish bo'yicha e'tiboringizni shunda qaratmoqchimanki, aynan terrorchilardan Yuldashev Nurali, shuni aytib o'tmoqchimanki, ismidan chiqmasin. Biz Respublika Oliy suddan hukmlarni ko'targanimizda hukmlarga ko'ra Hasanov, Yuldashev, Nurallarga o'lim jazosi tayinlangan, boshqa terrorchilarga bular hammasi ijrosi ta'minlangan. O'sha tartibda bizga vaqtimizga aynan protsessual hujjatlar Oliy suddan olingan. Ya'ni bu hujjat Yuldashev, Nurali, Hasanov, undan tashqari Sulaymanovlarni bayonnoma, ya'ni Respublika Bosh prokuraturasi tergov guruhi tomonidan dastlabki tergovning bayonnomasi topildi. Bu bayonnomada
shaxsni tanib olish uchun ko'rsatish haqida aynan himoyamdagi shaxslar undan tashqari 18 ta bojxona xodimiga yuldashiblarni, terrorchilarni, Hasanovlarni va boshqa terrorchilarni tanib olish uchun Respublika Milliy xavfsizlik xizmati binosida tanib olish uchun ko'rsatilgan. Biroq aynan Hasanov yuldashlar tomonidan na Begmatovni sudlanuvchi, na Yunusov, Buriyev, Kamarovlarni, undan tashqari o'sha Xajjayevlarni undan tashqari 18 ta bojxona xodimlari ichida hech kimni taniy olmadim deb o'zini tasdig'ini topgan ko'rsatmalari bor. İmzalangan ve bu hujjat biz sudga taqdim qilganmiz. Allohga shukr. Toshkent viloyat sud tomonidan 24 iyul 2021 yilda Kamalov Yolxinga, Hajjayev Muhammad Zohir, Yunusov Ibrohim aka, Begmatov Baxtiyor Nabiyevich, Buriyev Iskandar akalarga nisbatan Jinoyat protsessual kodeksining 82-chi bandiga asosan reabilitatsiya qilinib, mazkur jinoyat ishini ularga oid qismi harakatdan tugatildi. Bu degani oqlov hukmi chiqarildi. Mazkur oqlov hukmi chiqarilgandan keyin xursandchiligimiz boshimiz osmonga yetib, juda xursand holatga kelib, bu masalada minnatdorchilik bildirib, bu bo'yicha ommaviy axborotga chiqishgan. Bo'yicha fikrlarimizni aytganmiz. Qonunda tartib bordi. Oqlov hukmi chiqarilgandan keyin aynan mazkur oqlov hukmida ham Jinoyat protsessual kodeksining 304, 312 moddalari nazarda tutilgan tartibda bartaraf qilish huquqi mavjudligi, ya'ni sudlangan, ya'ni oqlangan shaxslarga reabilitatsiya qilinishi munosabati bilan ularga yetkazilgan mulkiy ziyonni qoplash hamda ma'naviy boshqa ziyon oqibatlarini 304-chi, 312-chi modda tartibida amalga oshirish bo'yicha tushuntirishlar berilgan. Bu tartibga rioya qilgan holda bizga belgilangan tartibda bojxona qo'mitasiga, Toshkent viloyat bojxona boshqarmalariga murojaat qilganmiz. Maqsad 22 yildan buyon yetkazilgan moddiy zarar, ma'naviy zarar 22 yil oldin agarda bularga nisbatan hukm qonuniy chiqarilgan deydi yo oqlov hukmi chiqqan deydi yoki bular aybsiz deb topilgan deydi bular o'zini xodim sifatida boshqonada ishlab kelardi bola chaqasini boqib bunaqa aziyat chekmasdi. Tartib birinchi oylik maoshini undirish avvalo birinchi tiklash masalasi chunki tiklash masalasi ham qonunda ko'rsatilgan oqlov hukmidan keyin. Tiklash masalasida yetkazilgan mulkiy ziyonni undirish masalasida, ya'ni ololmasdan qolgan o'sha oylik maoshlari va qo'shimcha daromadlarni undirish masalasiga murojaatlar qilganmiz. Murojaatlarimiz zoya ketmadi. Tegishli tartibda kadrlar bo'limi tomonidan bizga ro'yxatlab berishdi. Aynan undirib berish, tiklash masalasi, tiklash bo'yicha ham pensiyaga chiqarish holatlari bo'yicha bir fikrlar qilishdi. Aynan bu bo'yicha bir yozma javob hali bugungi kunga ololganimiz yo'q. Bunga bitta sabab, aynan bitta emas. Tasodifiy sabab Toshkent viloyat prokuraturasi tomonidan bizni chiqargan, ya'ni Toshkent bizni xodimlar, bizni fuqarolarga nisbatan chiqarilgan oqlov hukmiga nisbatan Toshkent viloyat prokuraturasidan protest keltirildi. Protest, ya'ni mazkur protestda hukmni bekor qilish, ya'ni o'zgarishsiz kechirasiz. Oqlov hukmini bekor qilish. Zangiotadagi tuman sudining 99-chi yildagi Kamalov va boshqalarga nisbatan ayblov hukmini o'zgarishsiz qoldirish haqida viloyat prokurori tomonidan protest kiritildi. Mazkur protest belgilangan tartibda xabaringizlar bor, bilasizlar. Oliy sud kassatsiya tartibida ko'rishga berilgan. Kassatsiya tartibida mazkur ishimiz Oliy sudda ko'rib chiqildi. Ko'rib chiqilgandan keyin Oliy sudni ajrimiga ko'ra ishimiz
Ben şu cahaya toktalı ötmaksızım asasam. Sud kvalifikasyaga toxtalmadı. Yani bizi oqlov hukumimizdagi o'sha oqlangan şahslarını aybsizlik, ayblik masalasiga toxtalmadı. Biroq bitta cümleni o'qib ko'rsatmoqchi. Kamalov va boshqalarga nisbatan bo'lgan jinoyat yo'q qilingan bo'lib, ushbu holatda jinoyat ishini apellyatsiya tartibida ko'rish uchun jinoyat ishini yoki uning materiallarini tiklash prokurorning qaroriga ko'ra jinoyat ishi yoxud uning materiallari ijro etish uchun prokurorga yuboriladigan sudning ajrimi ko'ra tiklanishi lozim edi. Sud tomonidan to'plangan 2 jilddan iborat, 2 jilddan iborat ish hujjatlarida jinoyat ishi yoki uning materiallari tiklash yuzasidan ajrim chiqarilmagan. Ushbu kodeksda belgilangan tartibda saqlab qolingan hujjatlarning ko'chirma nusxalarini protsessual harakatlarni bajarish orqali olish choralari ko'rilmagan. E'tibor bering. Ushbu kodeksda belgilangan tartibda saqlab qolingan hujjatlarning ko'chirma nusxalarini protsessual harakatlarni bajarish orqali olish choralari ko'rilmagan degan mazmunda ishimiz aynan Kamalov yolqinga va boshqalarga nisbatan ishimiz ularga nisbatan chiqarilgan Toshkent viloyat sudining jinoyat ishi bo'yicha sud hay'atining apellyatsiya instansiyasining 2021 yilning 24 apreldagi ajrim bekor qilingan ish yangitdan shu instansiya sudida ko'rib chiqish uchun yuborilgan. Haqiqatan mazkur ish yuborildi. Bu ish bo'yicha Toshkent viloyat sud tomonidan, ya'ni 24 sentyabrda 2021 yilda bu haqda bizga kechirasiz 15 noyabrda 2021 yilda Toshkent viloyat sudiga yuborilgan jinoyat ishi bu jinoyat ishi belgilangan tartibda Zangiota, ya'ni ishni ko'rgan sudga yuboriladi. Ishni ko'rgan sud qonunchiligimizda aynan sud tomonidan o'sha oliy sudni ko'rsatmalari, ya'ni oliy sud ko'rsatmasida, oliy sud ajrimida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 308-88 moddasida yo'qolgan jinoyat ishini yoki uning materiallarini tiklash prokurorning qaroriga jinoyat ishi yoxud uning materiallari sudda yo'qolgan taqdirda esa ijro etish prokuror yuboriladigan sud ajrimiga ko'ra amalga oshirilishi haqida qayd etilgan ko'rsatmasi ijrosi ta'minlandi. Zangiota tuman sud tomonidan Nurmatov raisiga tutuvchi aynan oliy sudni ko'rsatmasi, oliy sudda ajrimda ko'rsatilgan ijroni ta'minlab turib, 2021 yil dekabr oyining 13 kunida jinoyat ishlari bo'yicha Zangiota tuman sudining 1999 yil 30-iyundagi hukmiga ko'ra Jinoyat kodeksining 208 moddasi bilan sudlangan Kamalov Yolqin va boshqalarga oid jinoyat ishi yoki uning materiallarini tiklash uchun prokurorga yuborilsin ajrim chiqarildi. Bu ajrim aynan protsessual tartibda chiqarilgan. Ajrim o'z navbatda belgilangan tartibda Zangiota tuman prokuroriga yuborilyapti. Prokurori Kenjayev yuborilyapti. Prokuror tomonidan bu ijroga qabul qilinyapti 13 dekabrda. Bundan keyin prokuror belgilangan tartibda Zangiota tuman sudining raisiga, ya'ni mazkur materiallar tiklash uchun jinoyat protsessual kodining 308 moddasi tartibida Zangiota tuman prokuroriga yuborilgan. Mazkur materiallar Toshkent viloyat arxiv hududiy boshqarmasi Yangiyo'l shahar davlat arxivining 2 aprel 2021 yildagi 126 sonli xatiga ko'ra 12 may 2005 yildagi 1 sonli davlatnomaga asosan Kamalov va boshqalarga oid jinoyat ishi hujjatlari yo'q qilinganligi ma'lum qilingan va 348 tartibida amalga oshirilishi haqida sudga tushuntirish bergan. Sud mazkur tushuntirishlarni olgan bo'lsa-da, biroq Zangiota tuman sud tomonidan advokat so'rovnomasiga material yo'q qilinganligi sababli sud qarorini qonuniy va asoslantirilganligiga faqat jinoyat ishi materiallari o'rganish asosida baho berish mumkinligi sababli apellyatsiya shikoyatingizni rasmiylashtirish imkoni mavjud emasligi haqida ma'lumot kelib tushdi. Bu ma'lumot kelib tushgandan keyin biz albatta bu masalada Toshkent viloyat sudi raisi rahbariyat qabullariga murojaat qildik. Mana 3-4 kun bo'ldi. Xudo xolasa, inshaalloh agar Toshkent viloyat sudi tomonidan
Zangete'deki işimiz organıp çıkılıp bizge malumat veremiz deyişti. Şu orunda bir tanesi doktorunu mahçumman ki hürmetli ammavi axborot vakilleri. Aynen Oliy sudni ko'rsatmasida. Bundan tashqari prezidentimiz tomonidan hali imzolanib, hali bu bekor bo'lmagan jinoyat kodeksi, jinoyat protsessual kodeksi hali kuchida. Bu kodeksda 348 prim modda hali joyida kuchida. Buni londa qilib mantiqa yondashganda yo'qolgan jinoyat ishini yoki uning materiallarini tiklash prokurorning qaroriga ko'ra, agar prokuraturada yo'qolgan bo'lsa, prokuratura uni yo'qolganligini tiklash haqida qaror chiqarib berish kerak edi sudga. Biroq jinoyat ishi yoxud materiallar sudda yo'qolgan taqdirda esa ijro etish uchun prokurorga yuboriladigan sud ajrimiga ko'ra amalga oshirilishi tartibi mazkur qonunda belgilangan. Shunday ekanki, Zangiota tumani tomonidan aynan mazkur jinoyat ishini tiklash uchun prokurorga yuborilgan haqida ajrim bor. Ajrim chiqdi. Ajrim ijroga qaratildi. Bu ajrim jinoyat ishida bo'lsa-da, biroq noma'lum sabablarga ko'ra advokaturaga va fuqarolarimizga nisbatan bilmadim, boshqacha tarzda javob xatlari kelishga boshladi. O'sha sababli Toshkent viloyatiga qabuliga borganmiz sudini, Toshkent viloyat sudi o'zini fikrlarini bildiraman deyishdi. Bu hozirgi kunda bizga kutish jarayondamiz. Mavridi kelganda shu o'rinda bitta holatga e'tibor qaratib iltimos qilamanki, aynan oqlov hukmlarini hozirgi kunda, ya'ni 1900, ya'ni 1004 Rossiya davridagi oqlangan shaxslar 1932-yildagi, ya'ni 32 apreldagi bayonnoma ko'chirmasiga asosan hukm qilingan, masalan, Ibragimbek Chakabayev, Abduqayim Parmanovich 115 nafar 2021 yil 25 avgust kuni ushbu jinoyat ishlari bo'yicha jinoyat ishlari Oliy sud raisi o'rinbosari Ikrom Musin raisligida o'tkazilgan ochiq sud majlisida ko'rib chiqilib, ketilgan protsessga qanoatlantirildi. Ya'ni JPK 83-moddaga asosan 6 ta jinoyat ishi bo'yicha 115 nafar shaxs oqlangan. Bundan tashqari, paxta ishi bo'yicha ham ancha shaxslar oqlangan. Endi mazkur jinoyat ishlarini yo'qolgan bo'lsa-da, yoki yo'qolganligini tiklash masalalari endi 32 yildagi delan haqiqatan qolib ketishiga muhim masala. Bayonnoma asosida deyishyapti-da. Shunday ekanki, men o'zimning fikrimni yana xulosa qilmoqchimanki, hozirda Toshkent viloyati tomonidan belgilangan tartib, ya'ni Oliy sudni ajrimida ko'rsatilgan tartibga rioya qilingan taqdirda jinoyatchimizni tiklash uchun prokurorga yuborilgan haqidagi ajrim o'z kuchida chiqarildi. 2021 yil dekabr oyining 13-kunida bu ishimiz hozirgi kunda jinoyat ishida apellyatsiya tartibida shikoyatimiz ko'rilishini umid qilib qolamiz. Mabodo agar biror yana bir shu holatlarga sudlarimiz tomonidan bir qanaqadir kamchilik yo'qadigan bo'lsa, biz yana bu masalada alohida murojaat qilishga tayyor qilamiz. Rahmat.